Palmalardan, issiq o'lkalardan, Universal Pictures'larga alangali salom. Biza Orlandoda biza. Tong sahar 4 da turib, aeroport tomon yo'l oldik. Bu meni turmush o'rtog'im hamda farzandlarimsiz ilk sayohatim edi. Bu sayohatga esa biz Gulmira opam bilan birga yo'l oldik. Va albatta, aeroportga yetib kelganimiz zahoti hamma tekshiruvlardan o'tib, eson-omongina samolyotimizga chiqib oldik. Samolyotda miriqib suhbatlashib ketamiz deb o'ylagandik, lekin ikkalamiz ham yaxshigina charchagan ekanimiz, birin-ketin uxlab qoldik. Boshida zerikmaslik uchun esa o'zimiz sevgan filmlarni tomosha qilishga ham ulgurdik. Lekin har bir insonga shuni tilaymanki, mana shunday go'zal manzaralarni o'z ko'zlaringiz bilan ko'rish nasib qilsin. 4 soatlik parvozdan so'ng biz manzilimizga yetib keldik va bu shaharda men ilk bor bo'lganim uchun bunday go'zalliklarni ko'rib ko'zlarim rostisi qamashib ketdi. Shaharni go'zalligini so'z bilan ta'riflash juda ham qiyin edi. Toza havo, hamma yoqda palmalar va biz esa o'sha mashhur Universal Pictures studiyasiga yetib keldik. Bir necha yillar oldin televizordan Orel и Решka shousini ko'rib, bu studiyaga kelishni orzu qilgandim va mana bugun shu orzularim ushaldi. Bu yerdagi turli tuman go'zal ertaknamo joylarni ko'rib maza qildim to'g'risi. Va birinchi navbatda qornimizni to'yg'azib olishga kirishdik. Qorin to'ydi, endi g'am ketdi deb aylanishni boshlab bordik. Bu yerdan biz sevib tomosha qilgan o'sha mashhur Minionslar deysizmi, Simpsonlar haqidagi film deysizmi? Hamma Universal Pictures'ni hamma mashhur filmlari haqida alohida bo'limlar bor. Har bir отделga kirganingizda o'zingizni xuddi o'sha multfilm, film qahramonlaridek his qilishingiz uchun hamma sharoit yaratilgan. Va bu yerda juda ham qo'rqinchli karusellar ham bor ekan. Nima deb o'ylaysiz, biz bunga uchdikmi? Izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring va storieslarimni ko'rishni davom ettirsangiz, uchdikmi yo'qmi savolingizga ham javob olib olasiz. Endi esa men yoshligimdan eng yoqtirgan filmlarimdan biri Garri Potter filmiga atalgan bo'limga yetib keldik. Kichkina detallarigacha alohida e'tibor qaratilgan va o'zingizni haqiqatdan ham Garri Potter filmida tushib qolganday his qilishingiz uchun hamma narsa o'ylangan. Juda ham maza qildim. Garri Potter filmini shukuhini berib turadigan har bir narsa bor. Har bir detalga o'zgacha yondoshilgan va biz bu narsadan unumli foydalanishga harakat qildik. Va sizga ham kamera orqali bo'lsa ham shu shukuhni, shu atmosferani his qildirishni xohladim. Albatta Orlandoga kelganingizda bu yerga tashrif buyurishni unutmang. Shunda siz ham bizga o'xshab miriqib, maza qilib, g'uborlaringizni chiqarib dam olasizlar. Kunimiz приключенияларga boy bo'lgani uchun qanday qilib oqshom tushganini ham sezmay qoldik. Ob-havo ham maza qilib aylanadigan yoqimli shabada esib turdi. Biz uchun alohida salyutlar ham otildi. Bugungi kunimdan maza qilib zavqlanib, ko'rgan har bir narsam uchun shukronalar keltirib, kechki sayrimizni davom ettirdik. Aytgancha like bosgan har bir insonga mana shunday go'zalliklarni o'z ko'zlaringiz bilan kelib ko'rishingizni tilab qolaman. Mehmonxonamiz ham yaqingina bo'lgani uchun bir pasda yetib keldik va kechki Orlandoni tepadan tomosha qilib, maza qilib miriqib dam oldik. Hammasi uchun rahmat senga hayot.